Assalomu alaykum hurmatli va aziz kanalimiz kuzatuvchilari va bizni yangi kuzatib boshlagan aziz do'stlar. Yana bir bor kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga ZEFIR shirinligini qanday tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchiman. Buni men Pazanda Zamira kanalidan o'rgandim. Buning uchun kattakon rahmat deb qolaman Zamira opaga. Juda ham ajoyib tushuntirgan ekanlar va men hech qiynalmasdan bu retseptni o'xshatib tayyorlay oldim. Qani unda retseptimizni boshladik. ZEFIR tayyorlash uchun bizga katta 2 dona olma kerak bo'ladi. Biz olmalarni yaxshilab yuvib, tozalab, ustini po'chog'ini artmaymiz. Po'chog'i bilan birga maydalab to'g'rab, mayda qozonchaga solib, 5-6 osh qoshiq suv solib murabbo tayyorlab olamiz. Murabbo tayyorlash jarayonida olmalarni qozonimizni kovlab turishimiz kerak. Har zamonda birinchi qaynab chiqqunicha men baland olovda ushlab turdim. Qaynab chiqqandan keyin ozgina aralashtirib, keyin olovni pastgina qilib, qopqog'ini yopib, dimlab, har zamonda aralashtirib turib pishirib oldim. Murabbomiz ezilib pishishi kerak. Men 2 dona olmadan tashqari 5 dona malina mevasini ham aralashtirib yubordim. Agar sizlarda bo'lsa boshqa meva aralashtirishlaringiz ham mumkin. Gilos masalan. Agar bo'lmasa bu shart emas. Men shunchaki ozgina rang qo'shilishi va ta'mi sal boshqacharoq ta'mli bo'lishi uchun buni qo'shdim. Bu muhim emas. Mana ko'rib turganingizdek, past olovda qaynatib, har zamonda aralashtirib, qopqog'ini yana yopib, shu tarzda bo'tqamizni tayyorlab pishirib oldim. Olma bo'tqamiz yaxshi pishib, ezilib pishib bo'lgandan keyin biz yarim stakan shakar solamiz bu bo'tqaga. Zamira opani retseptida 1 stakan shakar solingan ekan. Men 1 stakan solishni xohlamadim. Sababi juda ham shirin bo'lishini xohlamaganim uchun men yarim stakan shakar soldim. Lekin juda ham ajoyib bo'lib chiqdi. Shakar solganimizdan keyin bo'tqani uncha ko'p qaynatmaymiz. Bir qaynab chiqqandan keyin olishimiz kerak, olovdan olishimiz kerak. Chunki qiyon bo'lib ketmasligi kerak. Va undan keyin bo'tqamizni blenderda ezib olamiz. Agar blender bo'lmasa, yaxshilab uni ezgich yordamida ezib, elakdan o'tkazib olishimiz kerak. Blender bo'lsa, elakdan o'tkazishimiz osonroq bo'ladi. Agar blender bo'lmasa, hech qisi yo'q, bir amallab elakdan o'tkazib olsak bo'ladi shekilli. Mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, men ham mana blenderda o'tkazib olganimdan keyin sekin elak yordamida bo'tqamizni elakdan chiqarib olamiz. Sababi bo'tqamiz silliq bo'lishi kerak. Mana ularni chiqarib oldim va u sovugunicha ustiga plastik salofan yopib, strech salofan deydi. O'shani yopib, yaxtak joyga yoki xolodilnikka olib qo'yamiz. Endi siropimizni tayyorlaymiz. Siropimiz uchun bizga 2 stakan shakar, 4 choy qoshiq agar va 150 milligram suv kerak bo'ladi. Bu stakanda o'lchaganda 1 stakanning 3dan 1 qismi, 4dan 3 qismi hisoblanadi. Adashib ketdim, uzr. Bu degani yarimdan ko'proq suv, 1 stakanning yarmidan ko'proq suv kerak bo'ladi. Agar bizni zefirimizni qattiq shaklini ushlab turishi uchun kerak bo'ladi, agar o'rniga jelatin ishlatsa bo'ladi shekilli, lekin men hali tajriba qilib ko'rganim yo'q.
buni biror kun tajriba qilib ko'rib qancha ishlatilishini keyin aytaman. Lekin agar bo'lsa zefir juda ham zo'r bo'lib joyida o'xshab chiqadi. Mana siropimiz qaynab chiqdi. Endi uni past olovda qo'yamiz. Qiyom bo'lgunicha qaynatamiz. Ungacha biz olma bo'tqasi va tuxum oqini ko'pirtirib boshlaymiz. Uning uchun biz mikser qozonchamizga birinchi olma bo'tqasini solamiz va mikserda ozgina ko'pirtirib boshlaganimizdan keyin tuxum oqini ozginadan qo'shib borish davomida ko'pirtiramiz. Mikserimiz iloji boricha balandroq tezlikda bo'lishi kerak. Qancha baland tezlikda bo'lsa, shunchalik yaxshi ko'pirib chiqadi. Mana olma murabbosini ozgina ko'pirtirganimizdan keyin men ozgina tuxum oqini solaman. Va shu tarzda ozginadan tuxum oqini solib, ko'pirtirib, shu tarzda davom ettiraman. Toki tuxum oqi tugagunicha ko'pirtiramiz. Iloji bo'lsa siz ham menga o'xshab tuxum oqini alohida sal aralashtirib olsalaringiz, bo'tqaga oz-ozdan solaman degan vaqtingiz tuxum oqi hammasi lukka tushib ketmaydi. Chunki bilasizlar, tuxum oqi butun bo'lib turadi. Idishingizdan sidirilib tushib ketishi mumkin. Agar alohida mana bunday aralashtirib olsangiz, oz-ozdan solishingiz oson bo'ladi. Mana e'tibor qilgan bo'lsangiz, olma bo'tqamizni qarang, qanday chiroyli bo'lib, oppoqqina bo'lib shishib boshladi. Men o'sha vaqtda shunaqangi xursand bo'lib ketdim. Zefirim chiroyli o'xshayapti deb. Nasib bo'lsa, sizlarda ham mana shunday chiroyli bo'lib o'xshab chiqadi. Erinmasdan retsept bo'yicha qilsalaringiz zo'r bo'lib chiqadi. Shu olma bo'tqasi suyuq bo'lib ketmasin. O'shanga e'tibor qilingizlar va agar topishga harakat qilingizlar. Tuxumimizni hamma oqini solib bo'lganimizdan keyin siropimizni olib, mana shu tarzda uzmasdan oz-ozdan quyib, mikserimizni baland tezlikka qo'yib ko'pirtiramiz toki siropimiz tugaguncha. Siropimiz issiq qaynab turgan holatida bo'lishi kerak. Siropim tugagandan keyin yana 1-2 minut ko'pirtirdim. Keyin bir tomchigina qizil rang qo'shib, bir tomchi qo'shsalaringiz, zefirimizni rangi pushti bo'ladi. Shu bir tomchi rangni qo'shgandan keyin yana ozgina aralashtirdim va patnis qolipchalarim tayyor edi. Xaltachaga katta ramashka qolipchani qo'yib, xaltachamni to'ldirib, patnislarga atirgul qilib qo'yib chiqdim. Zefirlarimizni siz xohlagan shaklingizda qo'yishingiz mumkin. Bu aynan bitta shaklda qilish kerak degani emas. Agar sizda ramashka nasotka bo'lmasa, oddiy dumaloq qilib, shuni xaltachani o'zini kesib, shunday oddiy dumaloqcha shakl qilib chiqishingiz ham mumkin. Bu hammani o'zini xohishiga bog'liq. Patnislarimizga zefirlarimizni terib chiqqanimizdan keyin xona haroratidagi bo'lgan joyga 24 soatga, 22-24 soatga qoldiramiz. Ular o'sha vaqt davomida yaxshi qurib, chiroyli bo'lib qotib tayyor bo'ladi. Ungacha bolalar tegmaydigan teparoq joyga zefirlarimizni olib qo'yganimiz ma'qul. Mana men hammasini terib oldim va bolalar tegmaydigan joyga olib qo'ydim. Mana ajoyib, chiroyli, mazali zefirchalarimiz tayyor. Ularni ustiga shakar upasidan sepib chiqamiz bir tekis qilib, sababi
biz ularni ikkitasini bitta qilib yopishtirayotgan vaqtimiz qo'limizga yopishmasligi kerak. Yopishqoq bo'lmasligi uchun, qisqasi yopishqoq bo'lmasligi uchun biz shakar upasi sepib olamiz. Aziz kuzatuvchilar, agar bizni endi kuzatib boshlagan bo'lsalaringiz, sizlarga kanalimiz, videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bizga obuna bo'lishni, like va qo'ng'iroqcha tugmalarini bosishni unutmang deb qolamiz. Sizlarga yanada foydali videolar ulashishga harakat qilamiz. Mana bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Xayr.